Qishloq xo'jaligi sohasining muhim va daromadli tarmog'i. Aslida uzumchilik xalqimizning asrlar davomidagi milliy dehqonchilik madaniyatining ajralmas qismi. So'nggi yillarda bu tarmoqqa bo'lgan e'tibor natijasida yangi intensiv bog'lar va tokzorlar maydoni kengayib bormoqda. Hozirgi lavhamizda Surxondaryo va Qashqadaryo viloyatlarida meva-sabzavotchilik, uzum yetishtirish, qayta ishlash va eksport hajmini oshirish bo'yicha chora-tadbirlar xususida so'z boradi. Shu paytgacha vohada 70% xo'raki, 20% kishmish va 10% sanoatbop uzum parvarishlangan bo'lsa, endi mers, rizamat ota, kelin barmoq, qora go'zal, charos kabi navlarni ko'paytirishga qiziqish ortib bormoqda. Xususan joriy yilda 1200 gektardan ortiq maydonda yangi uzumzorlar barpo etildi va 131 ming tonna uzum yetishtirildi. Uzumchilik Denov tumani iqtisodiyotini rivojlantirishning asosiy driverlaridan biri. Shu bois amaldagi yilda 16700 tonna hosil olindi. Darvoqa viloyatda 1100 ta fermer xo'jaligi tomonidan uzum yetishtiriladi va bu yil yetishtirilgan hosilning 6045 tonnasi yoki 4 million 586 ming dollarga teng uzum dunyoning 10 ga yaqin mamlakatiga eksport qilindi. O'tgan yili 2,5 milliondan ziyodroq eksport qilingan bo'lsa, 2022 yilga kelib bu 2 barobarga o'sdi. Tadbirkorlarimizda ham eksport qilishga qiziqishlari kundan-kunga oshib bormoqda. O'tgan yili 18 ta fermer xo'jalik tomonidan eksport qilingan bo'lsa, bugunga kelib ushbu qishloq xo'jalik mahsulotlarini eksport qilayotgan tadbirkorlarimiz 29 taga oshdi. Aytish kerak, Surxondaryoda uzum yetishtirish, tokzorlarni ko'paytirish va ularga ishlov berish, sug'orishda yangi texnologiyalarni joriy etishga ham alohida e'tibor qaratilyapti. Bugun Denov tumanida 1656 gektar uzumzor bo'lsa, shundan 7 gektari Surxon Capital Classic mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan tashkil etilgan. Bog'imizda 7-8 xildan ziyod uzum turlari mavjud. 4,5 kilo, 5 kilogacha bir boshi. O'rtacha 300 kilo meva olsa bo'ladi bir tup uzumdan. Gap uzumchilik haqida borar ekan, uni qayta ishlash istiqbollari borasida ham to'xtalib o'tish lozim. Ma'lumotlarga ko'ra, bugun viloyatda quvvati 12500 tonna bo'lgan 9 ta uzumni qayta ishlash korxonasi faoliyat yuritmoqda. Yana bir gap, bugun vohada 10790 gektar maydonda uzum yetishtirilayotgan bo'lsa, 2023 yilda yana 7134 gektar yerda yangi tokzorlar barpo etish rejalashtirilgan. Qashqadaryo viloyatida 14 ming gektar tokzorlar mavjud bo'lib, joriy yilda 116 800 tonna sarxil uzum hosili yetishtirildi. Birgina Kitob tumanida 4792 gektar uzumzor mavjud bo'lib, har yili bozorlarimizni 40 ming tonnadan ortiq uzum mahsuloti bilan ta'minlab keladi. Intensiv usuldagi yangi tokzorlar tashkil qilishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Joriy yilda tumanda 270 gektar yangi uzumzorlar bunyod etildi. 2022 yilda Kitob tumanida 270 gektar maydonga tokzor tashkil etildi. 20 ga yaqin fermer xo'jaliklariga intensiv uzumzor barpo etganligi uchun o'sha subsidiya mablag'lari ajratib berildi. 200 gektar lalma yer maydoniga ayollar daftari, temir daftarda turgan yoshlarga 1 gektardan ajratib kooperatsiya usulida intensiv uzumzor tashkil etishi rejalashtirilyapti. Tumanning tog'li palandara hududi aholisi asosan uzumchilik bilan shug'ullanadi. 53 ta fermer xo'jaligi 413 gektar yerda turli uzum navlarini yetishtirib, ichki bozorni uzum mahsuloti bilan ta'minlash bilan birga Rossiya, Qozog'iston davlatlariga eksport ham qilinadi. O'tgan yili 2700 tonna hosil yig'ishtirib olingan bo'lsa, joriy yilda bu ko'rsatkich 3000 tonnaga yetadi. Jami 6 gektardan oshiq tokzorim bor. Bu yil o'tgan yildagidan ham mo'l hosil oldik. Hozir eksport qilamiz. Bu yil nasib bo'lsa, gektaridan 25-30 tonnagacha uzum mahsulotini topshiramiz. Yakkabog' tumanining Hisor massividagi 150 gektar lalmi yerda tadbirkor Shahzod Saidov tomonidan uzumzor barpo etildi. Yillar davomida suv chiqmasligi sababli foydalanilmay kelinayotgan maydon bugun daromad manbayiga aylantirildi. Buning uchun 185 metr chuqurlikdan bir emas, 3 ta artezian quduq qazilib, suv chiqarildi. 1 kilometr masofadan elektr tarmog'i tortib kelinib, yuqori kuchlanishli transformator o'rnatildi. Suv havzasi bunyod etilib, tomchilatib sug'orish tizimi yo'lga qo'yildi. O'tgan yili ekilgan 75 mingta tok ko'chatlari rivojlanish pallasida. Ushbu loyiha amalga oshirilishi natijasida 70 ta yangi ish o'rni yaratildi. Bu yerdan yilga 2000 tonna hosil olish ko'zda tutilgan bo'lib, keyinchalik uzumni qayta ishlash ham yo'lga qo'yiladi. Joriy yil yakuniga qadar viloyatda jami 3000 gektarlik tokzorlar barpo etiladi.